sekin. Mana chiqayotganda ixtiyot bo'lib chiqing. Tezroq. Ay, bahos meni tashlab yubormang. Netraniga oling. Birinchi marta bo'ldi. Ko'p o'quvchilarimiz shunaqa xato qiladi. Qo'rqishni boshladim, mana bu chalak qilmadim lekin. Etdim, qo'rqasizmi? Oyog'idan tezroq chiqib ketib qo'yaman. Ushlab turmaku? Siz qo'yib oldingiz. To'g'ri bostirma ketdi. Uncha farq bo'lmaydi-ku? Yo, men qanaqa yo'lga olib chiqmoqchisiz buni? Ey, xudo. Yo, ma'lum bo'lgilar. Unga yurish va ikkinchi darajali yo'l. Yo'l bering, yo'l bering va harakatlanish o'nga. Mashina bormi? Bor. To'xtaymiz. Sekin. Mashinani ko'rsatib bering, o'g'ridan kadrga yotgan mashina. Niyatingiz yo'qmaydi sha. Chiqqanda 10 chekkadan harakatlan. 10 chekka. 10 chekka. 10 tomon. Bo'lib ketdik. Gazni bosing. Qo'ydan chiqamiz, to'xtaymiz, qarama-qarshi mashinadan o'tib yuborib, keyin yuramiz. Keyin harakatni boshlaymiz. Yaxshi. Chidamaz orqasidan mo'ljallab bering. Masam ko'p. Bu 3 bu 1 chapetdan o'tib ketadi. Bo'ldi.
309 qo'yishdi, men mumkin. Qatiqjon bola. Можно.
birga olib, tez-tez olib. Tushdimi? Sekin poyezd yo'mi? Yo'q, ketdik. Poyezd bo'lsa, poyezd nima qilish kerak? O'tkazib borishdi, borish kerak. Kiyga olib. Sekin, gazni bosing, sekin o'tib bor. Yaxshi. Endi gazni bosing.
qilish. Chizig'ini bosmasdan qayerga yo'naltiruvchi belgimiz bo'lsa. Ishonch hosil qilib, birga olib, keyin yuramiz. Ko'pincha birdan olishmasdan yurishadi-yu. Foyda bo'yicha ne pavrot yo'q. Thank you.
uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar.